Assalomu alaykum. Bugun kayfiyati alo bo'lib, mazza qilib mega kulinar show ishtaha karnayda qo'llab-quvvatlayman degan aziz muxlislar. Assalomu alaykum. Har yakshanbani intiqlik bilan televizor ro'parasida kutib turgan hurmatli teletomoshabinlar. Yakshanba 21:30 demak efirda ishtaha karnay mega kulinar showsa. Bunday taomlarni tayyorlanishini ko'rmapsiz. Demak, kim televiziyada umuman hech narsani tomosha qilmadingiz degan xulosaga kelsak, to'g'ri bo'ladi. Azizlar, bizni ko'rsatuvimiz nafaqat O'zbekistonda, bizning ona yurtimizda, balki chet davlat televiziyalarida ham ko'rsatilmoqda. Chet davlatdagi barcha muxlislarimiz, sizlarga ham assalomu alaykum deymiz. Efirga uzatilishdan avval hattoki Rossiya telekanallarida ham Voy, nima bu, nima bu to'xtang? Ha, salomat usta. Salomat usta, qo'raqlar. Ne bo'ldi, ne bo'ldi, aha, ne bo'ldi? Men bugun ne? Men to'yim bo'lsa kerak qo'yaman. Men kelin qo'yman. Iya. O'ylaymanmi, qo'y. Buni olib qochaman. Olib qochaman. Nima deyapti? Qozo. Shu yerda tur. Qochma. Qochmash. Tur, tur. Men olib qochaman, men to'yim bo'lish kerak. Aka, aka, siz adashdingiz. Siz kelin deb olib qolchmoqchi bo'lgan ushbu yonimdagi turgan bu go'zal qiz yo'q. Aslida xalqimiz ardog'idagi juda ham sevimli bo'lgan aktrisa hisoblanadi. Shuning uchun chuchvarani xom sanabsiz. Yo'q, men olib ketayman, men to'yim bo'lish kerak. Aka, siz bilesinmi, yo'qmi? Aga, sizning to'yingiz bo'ladi. Buni suluv qiz bizning qiz. Aynalayin, men olib ketayman bugun. Agar mana u qiz zo'r pisir bersa, bo'ldi, men uylanaman. Tamam, nima pisir bersin? Bes barmoq qilib bersin. Ismingiz ne? Menimi? Ha. Meni Mamur Kosa. Make deb chaqirasan qo'y. Make. Bo'lasizmi, yo'qmi? Cho'p bo'lasizmi? Kelin bo'lasizmi? Bo'y, bo'ladi, bo'ladi. Rayhan. Men bu yerga bitta o'zim kelmaganman. Men kelin emasman. Men qozoqchani bilmayman. Bilasiz. Lekin men jamoam bilan birgalikda siz xohlagan taomni kutganingizdan ham a'lo darajada tayyorlab berishga harakat qilamiz. Rayhon Asadova ishtirok etayotgan jamoani taklif qilmoqchimiz. Ey, meni pavizlo da vabshe. Marhamat qilib qarshi olamiz mega kulinar show maydoniga. Davron Ergashov boshchiligidagi jamoa taklif qilinadi. Marhamat. Davron Ergashov, Feruza Normatova, Shahzod Sultonov, Rayhon Asadova va xonanda Mustafa. Xush kelibsizlar. Jamoa a'zolaringiz qolganlari qayerda? Kiyinishyapti xos. Raqib jamoani taklif qilamiz. Ushbu jamoa sardori ustozoda ijodkor Aziz Rajabi. Marhamat, kutib oling. Juda go'zal aktrisamiz Maftuna Shakirova. Yo, molodsi. Ularni yonlarida Ozod Shukrullayev. Estrada guruhi, Shod guruhi ijodkorlari Shuhrat hamda Otabek, qarsaklar azizlar. Molodsi. Jamshid aka, yulduzlarimiz muxlislarni ishtahalarini karnay qilib kelishdi. Ey, assalomu alaykum. Salomatpisizmi? Assalomu alaykum. Salomatpisizmi? Yaxshi, yaxshi. O, professor. Sizlar hozir raqib jamoaga 3-3 inson bo'lib kurashmoqchisizlar va yutishga harakat qilasizlar. Hozir pardozam do'stim, atir-patir qilib chiqisharkan. Ey, men mana anu ballar kelguncha mana shu yerda turib ishtirokchi bo'lsam bo'ladimi, yo'qmi? Shu akani biz komandamizga yuborsak bo'lmaydimi, mabodoga? Bo'ladimi? Вот, легкий путь ищет. Я же казак, умею без бармак делать. Bizda Jaki ağanın iltimoslariga ko'ra bugungi mega kulinar shoumizda 110 kilolik 5 barmoq, mega 5 barmoq pishiriladi. O'pirmay. Jamshid aka. Vau. Hurmatli hakamlarimizni taklif etsak. Hakamlar hay'ati a'zolaridan O'zbekiston oshpazlar uyushmasi bosh oshpazi
Ayniqsa qozoq milliy taomlari bo'yicha mutaxassis Umar Xudoybergenov. O! Umar Xudoybergenov. Vahmi bilan bir hozir katta bir 110 kilolik inson chiqadi desam o'zimizdan ekanlar. Yaxshi. Xalqimiz ardog'idagi aziz san'atkor, sevimli ijodkorimiz, badiiy so'z ustasi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ustozimiz Mirzabek Xolmedov. Maki! Mirzabek Xolmedov aga. Assalomu alaykum Mirzabek aka. Salomatmisizmi Mirzaka, Maki? Va alaykum assalom, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugungi shoumizni aziz mehmonlari va ishtirokchilari, ajoyib bir-biridan yulduzlardan iborat bo'lgan jamoa va ajoyib boshlovchilar. Hakamlarning orasida yana bir inson yetishmayapti. Barchamiz sevadigan inson. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, O'zbekiston Respublikasi qahramoni Munojot Yo'lchiyeva. O, aplodismenti, bravo. Qo'sh shapaloq chalingizlar. Qo'sh shapaloq. O, Munojot Yo'lchiyeva. Barchalaringiz assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, ishtirokchilarimiz assalomu alaykum. Ya baqiringizlar, baqiringizlar. İştirakçılarımız kayfetler alamı. Barışangizde omad tilab qalaman. Siz bizning mega kulinar shoumuzda iştirak ettingiz. O'zingiz mehnat qilib tinmasdan eng faol iştirakçı bo'lib final bosqichiga yo'llanma ham oldingiz. Endi bugun juri a'zosi bo'lib o'zingiz baho berasiz degan umiddamiz. Xudo xolasa. Endi Sitoraxon bir narsaga e'tiborini qaratyapman. Hozir bu yerda yana 2 nafar ishtirokchi kelsa, men barman, men barman qo'yman. To'xtang, siz mehmonsiz. Bu yerda qarang, 4 yigit va bir qiz. Men o'tvasammikan, qizlar komandasi ketib turdim. Undan ko'ra yutib keta qolinglar, nima deysizlar? Yo'q, men bitta qiz ekanman, 4 ta yigit ekanda. Bu yerda ijodiy tandemni ko'rayapmiz. Mana bu ijodiy tandem, to'g'rimi? Ularni ajratib bo'lmaydi. Bo'ldi, tushundik. Azzaga ortiqchalab etdi. Yo, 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 yo. Azzaga Sardor. O, Mario! Mario! Davron Ergashev. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qay yerda yuribsiz? Mana bu qizlar sarg'ayib jatdi. Qayda qolding? Uzr so'ra, so'l. Uzr, uzr. Men Assalomu alaykum aziz mehmonlar. To'yda edim, uzr, to'ydan kelyapman. To'yda, ey, bu qo'shiq aytadimi? Qo'shiq aytadimi? Ha, to'y, ha, qo'shiq aytadi. Solaymi, ya? Voy, yaxshi, jaraydi. Ey, yana birin qaring, ey, jigit qanmi? Barma yo, yo'qmi? Endi o'rtoqlar, hozir o'sha flash mob. Davron, да давайте приготовить. Boshlandi. Qo'llab-quvvatlaymiz jamoalarni. Flash mob. 2 3 Макарена, ма! Бу нима бу? Лағмон айлантиряпсизлами? О, жақсы, Фируза, жақсы. Молодец. Домбра чалышыпты, домбра. Bizning raqib jamoamiz ham qolishmaydi flash mobda. Ko'ramiz. Azizaga tayyormisiz? Marhamat. Эй, мен болмайды, эй. Ман, чё за тупизм, я не понял, эй. Жарып койдык, эй, жарып. Жарған жоқ, эй, сен, не қыласын, не? Басымды қатын баш, эй. Кім олай, сен? Махаббаттың құдірет күші әлдейден, екі жастың табыстырған жүрегін. Жастық жауын арсын бар мамағын ерін, бақыт сыйламысын мүтті гүлдерін. Қойыз түнде, тәтті күнде, тәтті күнде,
Yaşı baylar şat gülümge, şat gülümge. En salayık bi bileyim, bi bileyim. Şaraftasın şatlarımge, şatlarımge. Qoş şapalaklar, rahmet aynalayındar. Sizlerge barcha masalıqlar beriladi. 50 kilogram hamır ve 60 kilogram goşt beriladi. Yana bir narsa bor, desert ham bor. O, desert ki ne? Desert? Bes barmaqqa nima bilan ishiyasin? Men, o, Pepsi bilan ishim. Yana nima bilan ishiyasin? Pepsi bilan ishim. Yana nima bilan ishiyasin? Kasaga quyib ishayman. E, ayran bor muzdakkina. O, men 110 litrlik ayran. O. 50 kilogram suzma, 20 kilogram olma, 20 kilogram muz va 80 bog' Rayhonlardan tayyorlanadi. Aziz ishtirokchilar, yutgan jamoalarga sevimli telekanal tomonidan Hoffman brendi ostidagi mikrotolqinli pechlar sovg'a qilinadi. Mag'lub bo'lgan jamoaga esa sevimli telekanal tomonidan taqdim etilgan Hoffman blenderlari sovg'a etiladi. Loyihamizning yordamchi oshpazlari ular Azamat Ro'ziboyev va Elyor Mirbabayev. Qarsaklarni atab qo'yamiz. Azamat, Elyor. Aki, Elki, Berki. Biz esa timerlarimizni bosib, jamoalarimizga omad tilagan holda start beramiz. Vaqt ketdi. Start, hurmatli jamoalar joylarini egallaymiz. Siz buyruq berib turing, tamam. Albatta. 5-5 Suvga go'shtni solishni boshladilar. Suvingiz qaynadimi, Mustafa? Vashi qaynab ketgan mahol. Umringizda yemagan 5 barmoqni jejdi. O'shunaqa o'xshaydi o'zi. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh faysimizni bersin. Alloh faysimizni bersin. Bismillah. O'ch! Ketdi demay bolalar, go'shtni olinglar. Sabzi misan, sabzi. Vela, bismillah. Jamoalarimiz zo'r xonandaligini bilardim, lekin zo'r oshpazligini bugun ko'ryapman. Okay, buni aralashtirish kerak emasmi? Endi shu paytgacha kutdik Sitoraxon. Ha. Mana bu jamoada 4 nafar ishtirokchi, to'g'rimi? Solayo. An besinci kelimede koy, ben bilmeyim. Varin, kanı, kelini, kongulini alayım. Men ma, besinci ma? A, men ma? Aynı alayındır. Feruza Khan, sizlerge yordamçı keldi. Bes parmak bilesin mi, nimadan başlanadı? Bileyim. Koreysin mi, kandak salam? Koreyimin. Oziz kırıp gitmeseyiz, buldu şu kazan tekege hazır. Ağa qozon tegiga faqat ichiga emas. Oo. 5-inchi ishtirokchini sizlarga topib berdik. Bilaman, Rayhon eng xursani hozir Rayhon. Juda ham xursamiz, mana shu akaga xursamiz. Oy, hey, hey, sekinroq, sekin. Maki, maki. O'zingizni bosing, qo'ying, olov yaxshi, me'yorda. Hozir tagi olmasin yana. Qizlarimiz piyoz to'g'rash bilan ovora, yigitlarimiz xamir yoyish bilan. Teskari bo'ldi, hammasi hozir. Hayotda oshxonani qiroli Davron Ergashevni uyida kim? Ayolim albatta. Ana. Endi xamir sal qattiq ekan-da, o'shan shu bizga berishdi. Qizlarga berganda 2 soat qilishar. A, bu kelin poshsha nima qilyaptilar?
Kelin poşa özüge ne odatı bugün ovqat qilyapti. Çünkü odatda bu işti men qilardim uyda. Maftun qara men bunaqa men bunaqa qilib yo'y. A, da. Eple yaptımı? Köylüden kelyapti. Instagram'da Ozod va Maftunani kuzatadiganlar bormi? Rahmat, rahmat. Sizlar nima bugun butun fan klubingizni yig'dingizmi bu yerda? Ha, bu aniq. Ha, bizani fan klubimizga odatda Zaks bilan qabul qilishadi. Zaksdan o'tgan kuni tabriklaymiz. Endi siz Ozod va Maftunaning fan klubidasiz. Mustafani ko'rsang, ko'rdim qo'y. Ey, Erdog'anni eshitganmisan qo'shiq aytganini? Mustafaning qo'shig'i nima? Qiralicham ko'chagacha. Ha. Krallarning krali keldi. Ahvolini ko'ryapsanmi, maka? Ahvolini. Ahvolini. Sen kralmısan, yo? Kralmas qo'ysa, aşpas sen, yo? Aşpas ha. Aşpas. Shot guruhi Otabekni beli og'rib qoldi. Ayollarga qanchalik xamir yosh qiyinligini tushundingizmi? Yo, beli og'irgan dedim. Sen boshcha eshitib qoldingiz. Ko'rdingizmi? Ayollarga uyga kelganda xotin bir chuchvara qil, mantiqil deysizlar. Yo, chunki hamma tez. Eng asosiysi barchamiz sevgan ovozlarini barcha filmlarda zamon ko'rsatuvida ko'rasizlar. Dildora Rustamova nokalari Otabek Rustamov. Bugun ovqat qilyaptilar. Dildora opam hayron qolsalar kerak-a, Otabek deb. Albatta, lekin yutganimni ham bilib xursand bo'lib ketishadi, xudo xolasi. Mana u yerda mana ikkita sulu qiz jig'lab jatir. Voy. Jig'lab jatir. Maki aka, ko'zim ashib ketdi qo'y. Ashib ketdi deb atir. Sen birinchi marta qilyapsan ba? Jaslanib ketdi qo'y ko'zim, jaslanib ketdi. Bir rahim qilingizlar, bir narahga boraylik biz ham. A, avval ashtadi, keyin qishtadi. Rayhan, sen ovqat qilganmisan yoki yo'qmi? Birinchi marta emas, ko'p ovqat qilaman. Tiqib turasizmi ovqat? Qilaman. 5 barmoq ham qilaman. Italiyada 3 yil powerlik qilganman. Eng shirin bugungi 5 barmoq shu darajada shirin bo'ladiki, bemorlarga shifokorlar nazna-chena beradi. Mana shular pishirgan 5 barmoqni yesangiz tuzalib ketasiz. Yaqinda bu bola konsert beradi. Xalqlar do'stligi saroyida. Sen konsertda gapirasanmi yoki shirpilda pishirasanmi, ey bola? Kim? Bu bola ham doktor, ham stand-upper, ham oshpaz. Bu bolaga 40 hunar oz. Rahmat, rahmat ustoz. Baraka top, bir uzoq bo'lsin, sog' bo'lgin. Zerikdim, menga bir yaxshi qo'shiq qo'yib bering. Yoki qimiz qo'yib beringlar. Bizda qimiz ichmabsiz, dunyoga kelmabsiz. Ha? O, qimiz juda foydali. Mirzabek aka, labbay. Bugun bizda qimiz yo'q, lekin qo'shiq bor. Bormi? Bor. Kim? Qimizni o'rniga Pepsi bor. Xo'sh. Ashula. Sizning kayfiyatingizni ko'tarish uchun esa qo'shiq bor. Azza aka, qozoqcha qo'shiq biladimi, yo'qmi? Biladi. Biladimi? Biladi. O'zbekcha qo'shiq kuyladilar, eshitilishi qozoqcha bo'ladi. Tushunarlimi? Ya, tans qozoqcha bo'ladi, tanets. Prosta tak etmayman shular. Menga azgina ko'ynimni ko'taradigan narsa bersangiz. Pepsi, Pepsi hozir. Pepsi bo'lsa aytamiz. Hozir. Azzaka, siz so'ragan ko'yningizni ko'taradigan narsa yo'q, Pepsi bor. Hafizni shu paytgacha tuxum yetib yurishgan ekan. Endi bizani guruhdan mana hozir ishdan ovozlar-ku. Ishimiz sekinroq ketadi. Buni juri inobatga oladimi? Inobatga oladi. Hali ularni ham chalg'itamiz. Aziz Rajabiy qarsaklar sevgisini sir saqlaydi ammo nimar pinxona gaplar otsam beparvodek bor kim deydi begona sevgisini sir saqlaydi ammo yonar pinxona gaplar otsam beparvodek bor kim deydi begona kechalari o'ylanadi yor ishqida ko'zlaydi sevasanmi deb so'rasam yor sevmayman deb qiynaydi sevasanmi deb so'rasam sevmayman deb qiynaydi
yaman Keçeler çıdamayın yığılıp çıkardı yaman Yığılıp çıkardı yaman Sevgisini sır saklaydı ama yanar bin halet Gepler olsam deyper vadim uzun tutar digana Sevgisini sır saklaydı ama yanar bin halet Gepler olsam deyper vadik borgin deydi digana Bəti kazakski koşuğu, kazakça kosuk koy bu. Sevgisini sır saklaydı. Hiç kimge aytmaydı, alıp kaşadı. Oğa siz çıraylı iki kızı aldıda nima kılı yapsız? Ya выбираю. Yordamga kelgansız, выбираюmuş. Ya туда помогаю, сюда душу даю. Ha Azat? Bunu karang, bunu karang. Nima bo'lapti? Qarang bu shedevr ku, uni yuqaligini qarang. Hech bunaqa yupqa xamir yoyardimidiz? Bilmadim, bugun o'xshab ketdi o'zi. Maftuna bilan ijod qilganingizda ayolingiz rashk qilmaydilarmi? Ayolim taniydi Maftunni, yaxshi biladi. O'zi boshqalardan rashk qiladi. O'zlari tanlab bergan demadingizda, partnyori. Kelasi eri xotindek hozir qil kulishyapti. Juda ahil oila ekansan, xotini boshqa ekan. Bu yomon sodda mug'ombir, bu bola sodda mug'ombir. Ha, shuni aytaman, shilpildog'i yupqa bo'lsa ham beting qalingilasan bolani. Rahmat ustoz. Ey, to'xtab qolmanglar, bittada to'xtab qolma, Maftun. Maftun, bo'ldi, o'raman, bera qo'y. O'rganib turasiz-a? Ha. Berza bir sovuraman. Aziz xaloyiq, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bularning harakatini ko'rib, men ham sabr qilib chidab tura olmadim. Uning ustiga mana bu ustozoda yigit Yunus Rajabiyning nabirasi bo'ladi. Bularning otalari Hasan Rajabiy. Hasan Rajabiy qozoqlarning ovuliga borganlar, Jetisoyga to'yga. Ana, o'sha yerda bir boy qozoq odam, "Hey" debdi, "Sen irdaysanmi? Ah, irdaysanmi? Qo'shiq aytasanmi?" "Ha" debdilar, Hasan Rajabiy. "Shishim" deb irdasan-shi debdi. Ona haqida qo'shiq aytgin desa, Hasan aka ustoz aytibdilar. Men sheshe degan qo'shiq bilmayman, maqom aytaman desa, jahli chiqibdi. Shunda doirachi jonlariga aro kiribdi aytibdiki, shu maqomni orasida ham sheshe, sheshe duvaroring sizdan nima ketdi? Degan ekan, Hasan Rajabiy qo'shig'ini boshlabdilar. Qorov ko'zim kelib bardum. Sheshe, sheshe. Lığım değil faun kılgın şişe şişe Değil mi aitse haligi boy kozak adam Ay bay şişeme Bir poçka pül taş yaptı Şul buga vakiyen ayeti veriyordum Hasan aka üç yerde oturdular Çıkıp menge min sum kıstırdılar Min sum Şunaka kolu açık Sahavat pişe adam Berza bo'lmasa sizni ko'rib berasizmi? Ko'rib berasiz. Olib keldim sizga. Play, voy, sus. Tuzi boshi pas qolsa. He, mag'an mano qiz chaqiyapti qo'y. Mano ating nima sen, ye? Maftuna. O, ketesin bak.
Kazakistan'a alıp kaçamın koy sen? Yok. Yok mu? Kalanın. Yok degen kızdan jaman köreyim koy mu? Jürseş. Hey, Azat. Make. O kızda apşak apkaçsa. Bana şuna kadar. Şıpıldadın şişin pişireyim. Öğünce şu akı ol. Azat mı yok? Yal onunla hamurla öldür koy. Ne gılasın ya? Kaçamın koy. Şakır kemeydi koy. Azat eke, vay, başı kutma indeme, geldi. İndeme, indeme eke. İlk günden ki yığılıp kaytarıp olup kemese. Ye. Azat ismim Azat emez. Eke, ilk tümoz kaytarıp olayım. Azat, neçi yaşsan? 30. 30'ge çıkıp, hatın zatıge toyu bul değil mi hüküm? Estağfurullah, Allah şuna kadar dertkın bakın. Ana, şılpıldağlı yardımlaşı olsun. Maki. Oh. Rasa bir boy kazak dostumuz toy kıldı. Ha. Toyu gelseydi ki, oy dedi, kıska tabrikleyler dedi. Anı kıska tabrikleyen kim şuna kısa? Ha. Bana dedi, cip tükeleti dedi. Oh. Halalı bulsun, op gitsin. Kim kıska tabriklese, cip üşenge dedi. Türkistan'dan kegen kazak dostumuz çıktı dedi. Toy kutlu olsun dedi. Oh. Ben gittim, ana cip. Türkistan'a gitti desem, ha. Bir payet ikalli kazak dostumuz çıktı dedi, kutlu olsun dedi. Oh! Cip ikan'a gitti deyip durdum. Bizi çırçığımızdan borgan kazak dostumuz bir paçka pullüşünü de alıp geldi dedi, Özbek somunu. Tuyegesini çakırdı da, kolugu uzatıp, meh dedi. Ha! En kıska tabrik şu buldu dedi, cip çırçığa gitti. Ma! Cahs! Aza alıp çıkamın. Vaşşı zor sürpriz budet. Alıp çıkamın. Ne alıp kegensiz aha? Men aytmayım, alıp çıkamın, köresin. Kalan pulu mu? Bu bilen barter kılamız. Bu bizge kımız beredi, biz bunge pepsi beramız. So, men aza alıp çıkamın, köresin. Kettim. Men kettim, oy. Ah, mana. Make. Vay dod, bir savat kazı mı? Это еще не все. Beş barmak kazılı alıp geldiniz mi? Make eşit ol. İki de hatın otur gelmişti, bir kemper kendisi gaytarmış. Bu kazıla kımmet bulup gitti dipte. İlgarı bileği de ikiledikten kazını yap. 25 somge birer. Kız barmağın da keledigen kazıge 200 sum soruyor yaptı. Dese ikinci kapıyı eşitmese ka. Yakşı adam olsa bir var orayın, bakliyip olup getirdi dedi. Şunun için kazı sülpıldakka tam verirdi. Albatta, bizde mega kulinar loyha ve bizde mega kazılar. O dik çikine emas. Bunaki kazını kurgan mısınız? Hey, Sitara! Wow! Mana mega kazı. Mana mega kazı. Mana mega kazı. Mega kulinar şovga. Mega kazı alıp geldim koy. İştaha karnak buladı koy mana karı kazını karasış. Kazı mı ya piton ilan mı ukacan? Çok çok kazı koy. Ben bu yerde man, ben bu yerde man. İlan şu yerde halı tırık. Gelin ilan doğrusu değil mi var? Cam işte ki ayıtı beri içimde kop gitmesin. Maymun ilanını cüde kop mazah kılıp hapa kılarken. Gelin bir günü maymun ilanını yanına kepti de uzur sorayım ben, beni keçiresem mi dipti. İlan adaletli canuvar eken de keçirdim dipti. Gelin maymun ayıtı da kayıl ben, bolle taşa dipti. Abarin. Hormen yazbi. Assalamu alaykum ya. Soğuk dedi, kalak verme yaptın mı? Soğuk dedi, ok po, un bup git. Geç yap koyayım. Soğuk dedi, geç koysam olur. Az geçem ha? Geç yap koyayım mı de? Ha? Geç yap koyayım mı kolizin sekin? Ya has. Az balla gibi yeri var. Maki, mano jirde eto davrana ke boru daki. Kosuğa ait birim duvatır. Ait birsin ma? Ait birsin ba? Mario da bakıradı koy. Aha, Mario. Mazza qilib raqsga tushamiz. Ungacha biz Rayhon bilan ayronlarni tayyorlashni boshladik. Ot. Hozirga yetiladigan qo'shig'im Mario! Qo'sh shapaloqlar aynandir. Pita!
gitmagin yorum, bahrimda gullayorum. Senin sevgin da menin sevgim da, dillarimiz yayrasın yayrasın. Hamma bilmasın yorum, aklingni yig'gin yorum. Arazlaringni va noslaringni sen yig'ishtirgin. Ajon deba dilni qilma vayron, ajon deba senga jonim qurbon. Bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom. Ajon deba dilni qilma vayron, ajon deba senga jonim qurbon. Bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom. Kechirgin tamom. Solmayorum, şundoq kurdum men, endi bildim men, yurak sensiz konmadı, konmadı. Hamma bilmasın yorum, aklingni yig'gin yorum. Arazlaringni va noslaringni sen yig'ishtirgin. Ajon deba dilni qilma vayron, ajon deba senga jonim qurbon. Bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom. Ajon deba dilni qilma vayron, ajon deba senga jonim qurbon. Bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom. Kechirgin tamom. Mario dam ovotdi Mario, manimchi bu Mario jahlimni biladi yo Mario. Qattasan ey Mario, kimisan mu Mario, manimchi bu Mario kelmasa kerak. Ajon deba dilni qilma vayron, ajon deba senga jonim qurbon. Bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom. Ajon deba dilni qilma vayron, ajon deba senga jonim qurbon. Bilmay qildim ku men xatoyim, kechirib qo'ygin tamom. Kechirgin tamom. Aziz aka, yoshligingizda ham xamir yoyib turarmidingiz? Voy, men onamlarga qarasharni hoz esimga tushib ketdi. Anu xamirni olib mushtimda mushlab beradi-yu, onam patir qilganlarida xamir qattiq bo'lardi-da. Lekin har doim onamni yonlarida bo'lganmiz, ko'p narsani o'rgatganda chuchvara tugishligacha bilamiz. Rostdan, bilasizmi siz? Albatta. Bir soat vaqt berilgan edi, 60 daqiqa. Taymerdan bir xabar olaylik. Keling taymerdan xabar olamiz. Ana bir taymerga diqqat e'tiborimizni qaratamiz. Hurmatli jamoalar, 30 daqiqa vaqt qoldi. 30 daqiqa vaqt bor ekan. 30 daqiqada shuncha ishlar bajarildi. Maka esa mana narsa yeganicha yuribdi. Siz nima yeyishga kelganmisiz bu yerga? Mening jamoam bor qo'y. Одновременно ikkinchi taomni tayyorlayotir. Ayron, ayronni tayyorlayapti. Ey almam sıkma. Ya koysan sen bol. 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 Ay ay ay. Olsun yerim. Hamme oğazı un kıp taşapsız. Oğa. Basta man o yerim vursayş. Firuzaxon, hamırlarını hammasını yoy buldunuz mu? Ha. Bitti oğaz yoydunuz mu? Yo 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 yo. Cemağımız bilen yoyduk. Bulduk. Koprak kim yoydu? Şimdi ben ortada geldim.
boshida bilmayman kim ko'p yoydi, lekin men kamida 5 ta yoydim, adashmasam. Endi qozonga solasizmi? Albatta, albatta. O'zingiz solasizmi? Albatta, o'zim, o'z qo'llarim bilan. Mustafa, hozir siz 5 barmoqni go'shtlarni pishirib oldingiz. Nimalar soldingiz qozonga? Go'sht bilan men sabzavotlarni soldik, kartoshka, sabzi va anaqa pomidor, pomidor qoqisi va piyozlarni soldik. Hozir Mustafa katta-katta go'shtlarimizni kesishga tushdilar, Mustafa. Ko'rasizmi? O'zingiz pishirdingiz qozonga solib. Rostdan qo'yman, ko'rasizmi? Panagramma emas bu, ko'rasizmi? Jonli pishirdim. Xo'sh, xamirlarni ham o'zingiz pishirasizmi? Kim pishiradi, boshqa qarayman. Mendan boshqa hech kim yo'q-ku guruhda. Ana bitta glavarimiz borlar, ular ashula yutibdilar yo'q. Jamoa sardori qani o'zi? Ashula yutib yurgan ekan ish qilmasdan. Voy, sotqin. Men bu yerda ayron qilsam, bu meni ayod yuribdilar bemalol o'ynab. Bu sizni vayron qilyapti. Mashindan boshlaymizmi? Ha, boshladik. Ozodbek. Ha, bo'ldi, boshladik-a. Yo'q, biz ham hozir tayyor bo'ldik. Hozir mana bu yerni tayyorlab olaylik, keyin bittada hammamiz yopishamiz. O'rtoqlar, mana qaranglar, olam shumul daqiqalar. Mana shu qaynab turgan suvga. Ozod! Biz hozir Aziz Rajabiyni o'zlari shu yoyilgan xamirni shundayligicha solmoqdalar. Faqat ehtiyot bo'lasizlar, qo'l kuymasin. Oho! Ehtiyot bo'lamiz. Xuddi ko'rpacha yozilganidek gap yo'q. Titanik bo'ldi-yu, bu Titanik. Titanik emas, Xitoylarning kinosi bo'ldi, Jamshid aka. Matoni bo'yidi-yu Xitoylar. Xamirni qozonga tushganini ko'rdingizmi? Davron aka, o'tiningiz tugayapti, menimcha o'tin solish kerak yana xamirning tagiga. O'tin zo'r, ha, tegi oldirmoqchimisiz? Yo'q, suvni qaynatmoqchiman. Suvingiz qaynadimi o'zi? Qaynab turibdi mana, qaynab turibdi. Qaynamadi. Mana ochilyapti. Ha, ozgina yirtiltiling. Yirtilgan ishlamay qilmaydi dedi. Davron Ergashov jamoasi ham mana xamirni suvga solishni boshlashdi. O'zingiz pishirasizmi? Yo'q, ochib beraman men. O'zi men bu ko'rsatuvni ko'rib men ham chaqirsa birinchi bo'lib boraman dedim, lekin eng kech kelgan o'zim bo'ldim, borib. Mallab ovolaman. Bo'ldi, tushundim. Shoshmang, shoshmang, hozir to'xtang, men bitta qilib ovolaman. Telefoningizga sevimli Play ilovasini yuklab olib, bizning barcha ko'rsatuvlarimizni mana shu ilova orqali tomosha qilishingiz mumkin. Reklamadan so'ng ko'rishamiz. Qani shilpildog'imiz pishdimi, yo'qmi? Topinda yoyvoradi. Birinchi partiya xamirimiz tayyor. Hurmatli tomoshabinlar, konkurs o'tkazamizmi? Maka sovg'alarini olib chiqyaptilar. Ekranda ko'rib turganingizdek, mana shu QR kodga kamerangizni to'g'irlab Sevimli Play ilovasi chiqadi. Aynan mana shu Sevimli Play ilovamizni siz telefonga yuklab olishingiz kerak. Barchangizga omad tilagan holda birinchi savolni o'qiyman. Diqqat, eshiting. Ey, Sitara. Lapa. Pauza, ya pройду. Men nima qilib xalaqit berdim? Menimcha semiz emasman. Pauza. Pauza. Pauza, xo'p. Demak, birinchi savolni o'qiyman. Azizlar, diqqat bilan tinglang. Notanish milli serialining rejissyori kim? Qani, kim birinchi javob beradi? Mehmondar, qonaqlar topsin. Qani, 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 kim? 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 Bilesizmi? Azamat Ahrorov. A? Azamat Ahrorov. Yo'q. Ana, u yoqqa boring, Maki. Ahad Qayum. Yo'q, u ismni hech qachon tilingizga olmang boshqa. Chi brat, ne bo'ldi? Laziz Ashuraliyev.
Doğru. Biz aşağıda muhlislerimiz. Harfın kel yapısı mı? Biz öz ailede üç kişimiz. Özüm için, ayağım için yüttük. Bugün bana... Vay siz bizim sevimli telekanaldan barça sovgalarını yutup olup git yapısı mı? Sağbısıyla. Tabrikliyimiz. Koş şapalak. Hürmetli konaklar. Kengi savan. Bezovta Ruh. Hint filmi de boş rolünü kim icra etken? İngilizki filmi de. Akasızki turtinci sovgan beri amiyimiz. Hayır tatlı. Amitabh Bachchan. Şuhrat Cem. Amitabh Bachchan dedim. Doğru. Bütün tomoshabinlar bitta qilib javob berishdi. Lekin buncha sovg'am yo'q meni. Platforma bormi? Endi o'ng tarafga boring sovg'ani olib. Arilar fitnasi multfilmidagi o'sha qiziqqon asarlarining ismi nima? Arilar fitnasi multfilmidagi o'sha qiziqqon asarlarining ismi nima? Nima? Maya. Yo'q. Ana qana hamma javoblar sevimli play platformasida. Mana, Maki. Maki. Oo. O'nga keting. O'nga ketyapman. Nima ekan? Bill. Billy. Billy dedi. Yo'q. Mari. Topa to'g'ri, Barry. Barry. Sevimli play ilovasini yuklab olganmilar? Yuklab olganlar, mana ko'rsatdilar menga. Barry dedilar. Xo'sh, biz davom ettiramiz. Bizda 4-chi savol. Aeronavtlar dramasi qaysi davlat filmi hisoblanadi? Туда пошёл. Qosh. Ket. Buyuk Britaniya. Buyuk Britaniya. Topa to'g'ri. Buyuk Britaniya. Bravo. İsmim Sarvar. Sarvar. Ana QR kod, ana karta raqamlaringiz hammasini ochib beringman. La, vazmi, pozdravlyayu. Xo'sh, bizda so'nggi savol. Platformadagi eslab ko'rsatuvining ikkinchi mavsumi necha qismdan iborat? U. Qoyil. To'g'ri. To'g'ri topdilar. Maki, kelmoyi. Sizga nafaqat sevimli telekanaldan sovg'a, balki Shahzod Sultonovni sovg'a qilib olib keldim. Bizning ko'rsatuvga Shahzod Sultonov keldi. Ey, seni kim qo'yib yubordi, e? Shahzod Sultonov. Seni men bog'lab qo'ydim, qo'y. Men seni bog'lab qo'ydim, qo'y. Men kim qo'yib yubordi, e? Men sizga muxlislik qilib yuribman, aka. Men seni g'az kim chetib yubordi, e? Jeta olmaysan. Ey, nima deb o'ylab qo'ydingiz bari ichkarida, aka? Ey, sherigim bitta o'zi qolib ketdi. Qalgan yo'q, men barman qo'y. Men unga assalomu alaykum. Jardan berayim dedim. Bu odam ko'yniga kelgan ish qilib yotibdi. Assalomu alaykum. Kim qo'yib yubordi? Bolle, yordamga chaqirdim hammani. Xo'p, siz bilan alohida gaplashamiz. Hozir men sherigimga yordam berishim kerak. Xo'p. Shilpildoq yarmi pishganda keldi qo'y. Mirzabek. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qorshikda qon qaynari yurakda olov. Oo, barakat. Umringni o'tkazma alg'ov gadalg'ov. Omonat jondan hayoting garov. Voy barakat toping. Aynan shu. Har kuni eshitaman. Oma ichkarida boylangan turdim, men shu yerda edim. Hakamlarga paxta qo'yibdilar, kechga qolsalar ham. Bizga shilpildoq ham kifoya qiladi, paxta shart emas. Bu akani kutib soch oqardi. Endi hamma narsa tugaganda keldilar. Endi ayron qilib berasiz bizga, aka. Aka, aka. Ayron qilish bilasizmi, ayron? Bo'ldi. O'shani bilamiz, tashkillashtiraylik. Shahzod Sultonov kelishlari bilan shunday ishga sho'ng'ib ketdilar. Ana. Ular vaqt kam qolganini bilgani yo'q qo'ymi? Qancha vaqt qolganlar yo'qsharganda? Mega laganlarimizga xamirlarni suzishni boshlashdi. Shilpildoqlari hali tayyor emas va hali ayron tayyorlashlari kerak. Ulgurasizlarmi, yo'qmi? Ulguramiz.
Yaxshi, shilpildoq pishirganmisiz hech? Shilpildoqni mana endi pishiryapman. Yani yoshligimda oyim qotganlarda qarab o'tirardim. Menmi? Voy, men 11 yoshimdan onam o'rgatganlar ovqat qilishni. Men ham ovqatni qilishni bilaman. Shahzod. Shahzod. Bu yoqqa ko'rsatuvga kirgandan keyin qo'lingizni yuvdingizmi? Albatta, birinchi bo'lib men qo'limni yuvdim. Birinchi bo'lib. Xo'sh. Endi chanqadingizmi? Chanqadim. Pepsi'dan oling. Oh, ne bol? Çilpildoğu, yani beş barmağı yarımdan kopun tayarlap koyduk. Meyim mi malo? Jacky, bilesiz ba? Bu jayda çilpildoğunu bistir gatovit bolganı yaramaydı. Bu jayda sekin vkusnı payda bola deydi. Oşa jaraydı. Devam et adı fikrimiz. Taam her jayda. Aslı bir jayda. Sevimli de. Maki. Oh, şakırdın mı? Karaf çıktım. Oy. Ha? Oy. Ha? Assalamu alaikum. Yaxşı mısınız? Hurmatli tomoshabinlar, bu yerde Maftuna Shokirovani onajonlari tashrif buyurganlar. Barchangiz qarsak bilan kutib oling. Xush kelibsiz. Maftuna xon. Oy. Oyingiz tashrif buyurdilar, sizni qo'llab-quvvatlashga. Aytmaydilar ham, ey, jim o'tiribdilar ham. Ko'rsatuv boshlanganda o'zi rosa qidirdi. Assalomu alaykum. Kelmabdi-da deb ko'nglim xijil bo'lib o'tirdi-da. Yuragim yarmi kam bo'lganda. Yarmida ko'rib qoldim kiyimlarini. Voy deb keyin tezroq harakat qildim. Siz kiyimlarini ko'rdingizmi o'zlarinimi? O'zlarini ko'rdim demoqchiman. Ha, tanib qoldim. Aziz Rajabiy jamoasi ayron tayyorlashni boshlashdi. Maftunaxon onalarini ko'rib, suzmalarni darrov solishni boshladilar-a. Qizidek, lekin yaxtakin ayron yomon ketardi lekin hozir. Bes barmoq qilyapmiz, voy, bes barmoq. Tak, kimdan ko'rsatsam ekan, bizani jamoa naryoda ishlashyapti. Hurmatli ishtirokchilar, tozalikka ham rioya qilishni unutmang. Yaxki, jo'q, qattiqmi? Yaxshi, qattiqmi? Ey, odam bor bu yerda. Ey, bu ma'mur aka, toza o'ylan, biz ishga qiziqar ekanda yiqilib ketamiz. Sizda hali xamir tugamagan, ha? Davron aka, Az Rajabiyni barcha xamirlarni pishirib olishdi. Bo'ldi, mana shu ishda qoldi. O'zi Az Rajabiyni xamir pishgan o'zi. Aziz Rajabiy ichidan pishgan. Xamiri pishgan. Ashulalari pishgan. Narigi guruhdagi oshpazlari kelib, bizaga ayroniligi go'sht bilan yog' solsangiz zo'r bo'ladilar. Biz bilamiz, uni akroshkaga qilinadi. Aldab bizani yutqizishni xohladilar. Dunyoda hamma besh barmoq baravar emas, lekin qozoq xalqini besh barmog'i hammaga baravar yoqadi. Ana. Agar maqtaganga haq to'lashganda, munojatda ikkalamiz boyib ketardik. Mana bu ikkalasini qarang, bular urushyaptimi, talashyaptimi yo ayron qovlayaptimi? Nima qilyapsizlar, ey? Jamoa yolg'iz qolganda urushadi-da, lekin ko'pchilikni oldida biz umumiy anaqa yagona maqsad sari harakat qilamiz. Maqsadingiz nima? G'olib bo'lish. Sizlar bugun g'olib bo'laman deb o'ylayapsizlarmi? Men uchun rostini aytsam, blender ham yaxshi tova. Yo'q, bizda boshqa variant yo'q, faqat g'olib bo'lish. Firuzaxon, o'v, ayron qilasizmi? 8 daqiqa vaqt qoldi, hurmatli ishtirokchilar, bo'la qolinglar. Vaqt juda ham kam qolyapti, juda ham oz, 8 daqiqa. Mustafa, tuzni juda ko'p savordingiz. Kokteylga o'xshaydi.
Ozod tayyorlayotganini ko'rib aytdim-da, kokteylga o'xshaydi, qarang. Sharqona kokteyl. Ver oraya. Tamam. Nimada qildingiz? Nimada aralashtirdingiz? Bering. Yorib yuboraman. Sir, blender, Ozod blender. Bo'l, bo'l, bo'l. Shot guruhi nima ish bilan band? Shot guruhi ikkiga ajraldi. Biri go'sht, kartoshkalarni qozondan olayotgan bo'lsa pishgan. Sabzilarni ikkinchisi jamoa sardoriga xamirlarni olishda yordam bermoqda. Voy, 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 voy. Voy, mana bu sho'rvasini hidini. Shuhrat, nimalar soldingiz qozonga buncha mazali hid chiqyapti? Mehr soldik, mehr. Yana nima soldingiz? Mana ko'rib turganingizdek kartoshka, turshak deganda bormi mashtiga odamlar bor bir ikkita. Pomidor qoqisi. Lekin bilasizmi 5 daqiqa vaqt qolganini? Sizlar hozir 5 daqiqa vaqt ichida 5 barmoqni ham bezatishingiz kerak, ayronni ham tayyorlashingiz kerak. Bilasizmi bizaga anular yetovginichi bor-ku, ularga menimcha yarim soat ketadi. Bizda 5 daqiqa bo'lsa agar. Biz уже почти tayyormiz, xudo xolisi. Mana. Nima qilib? Tashamitki. Ola. Bo'ldi. Vaqt tugashi bilan barcha jarayonni to'xtatamiz. Davom ettirishga yo'l qo'ymaymiz. Mana buni xizmat so'boring. Yo, men o'zim so'rayman. Solasizmi? Qayerga soling? Rayhan, qay yerdasiz? Bo'linglar, bo'linglar. Bo'lsa ish. Ov. Ov, ov, men qashdim, qashdim. Endi Ozod nima soldingiz hozir? Yurtimizdagi eng quyoshga boy joyda o'sgan eng shirin olmalarni soldik. Voy. Undan keyin eng xushbo'y rayhonni solamiz. Undan keyinchi. Shunday issiq kunda qalblarni yondirayotgan taftni sovutadigan muz. Undan keyinchi. Undan keyin tabga ko'ra tuz solamiz. Tuz mana maftuna sob bo'ldi qo'y mana. Ha bo'ldi, tuzni o'zi men solaman. Sizlarda nima solinishini bilmayman, lekin hozir mana Davron Ergashev jamoasi shilpildoqni ustidan sho'rvani suvlari-yu go'shtlarini terib chiqishyapti. Yuzi normat va qazi qartalar bilan bezatyapti. Davayti, Shahzod Sultonov esa go'shtlar bilan. Bu yoqlariga ham go'sht yedimi? Shahzod, bu chetlariga ham go'sht qilasizlarmi? Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Buni maydalab tashlash kerak edi-da. Maydalangan qolgan. Ayron uchun 2 daqiqa vaqt qolibdi. Aziz Rajabiy jamoasining 5 barmog'i hali usti bezatilayotgani yo'q, lekin Davron Ergashev jamoasi tayyorlagan 5 barmoq deyarli tayyor bo'lib bezatib bo'lindi azizlar. Yo, 5 barmoq tayyorlanishiga vaqt qo'shilishi mumkin, lekin ayron tayyorlanish uchun ajratilgan vaqt menimcha nihoyasiga yetib bormoqda. Ayron uchun 1 daqiqa vaqt qoldi. Bo'la qoling, bo'la qoling. Azizlar, 50 soniya vaqtingiz qoldi, bo'la qoling. Ayron uchun 50 soniya vaqt qoldi. Mustafoga kimdir yordam berarmikin? Muzlab qolish kerak muzidan. 29, 28, 27, 26, 25. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Ayronga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. 5 barmoqam stop bo'ldi. Davron Ergashev jamoasi 5 barmoqni tayyorladi.
Kos çapalaklar, hurmatlı konaklar! E, mano krasatanı alıp ciberçi! O, Firuza Narmatova! Mamından soğuk gereken, mamınısı da. Da. Davay, davay. Вот это красота! Азаке беш бармак тайырламасы болмайды. Дегистируем! Молодцы! Жақсы! Жарайды! Беш бармақты ма ешім керек әлі, қорқытмайым анымнақы! Молодцы! Құрматлы жамалар, хакемлер үшін айронларыны графинлерге салып, тақдим етшіңгізді ілтимас қыламыз. Аззаке хормай. Не қылас сен, не болды? Енді әмінді пішірші керек өтесір, үйіріміз әшенге. А? Беш бармақны бұлар қамырыны Даврон Ергашев жамасынан алдың бошташкенді пішірішіні. Неге сізді қамыр қалием қолып кетті? Бізәне ке, қамас тайяр мені қарайын, азымда қарасыз 5 мінді. Мені көріз бұл көші, көші туылды, қазқойын қамасын бір пәсті болады. Бізә қамырры етілдір пішірі омызды, қалы пішімесінен омыямызды, қамас. Өзі пішкенден кемді көтарылады, білесі мұ қамыр? Şu kurtarılgenden ki ağamız kurtarılmasın onu. Bu da 4 kişiydi. Sizler 5 kişiydi. Maki, uzun 3 kişi başladı. Ha. Diğerli ahirege yakın. Şahzat koşuldu ki. Koşuldu, solay sundu. Davran Ergaşıp tozu pazdal. Ha? Lekin bunlar birincilerden bulup tayarlaştı. Solay. Rayhan Ustal. Çerçediniz mi Rayhan? Ne ma buldu? Yok işte olmadı. Rayhan tak krasiva vriyoş. Я рада, что вовремя закончили. Біз өз вақтыда бітіргеніміз үшін құрсам боламын. Болды. Райхонды айронға өзіңіз райхон салдыңыз ма? Жоқ, маған қарамай өткенді сауарышыпты. Лекен шаншым қамыр зор шыққа, тақалысы. Райхон? Райхон айронға пепси қошы ормадыңыз ма шықылы? Мұстафа, айронны нема білен таярладыңыз, пепси білен ма? Уже сатып алмам ма, жым тұрын. Bir şahin alayım, bir kureş. Tilleni kumuş karıleştirir miydi? Aha! Ayran kumuş musa, Pepsi bu tille. Biz tamamen tayarlangan ayranını alıp girişi yaptık. Yemay kurmanlı tomoşabiler, Aziz Recebi cemuası tayarlagan. Muzdekine mega ayron hurmatli hakemlerimizge takdim edilişge tayyor. Hazır hurmatli hakemlerimiz içip görüşedi ve ayronlarımızge baho berişedi. Davron Ergashev jamoasi tayyorlagan ayron ham tayyor. Mana shunaqa kapgir bilan dadasiga ovqat qilib berasizmi uyda? Siz bizdan chalg'itmang, yutqizamiz. Meni jamog'im bes barmog'ini birinchi qildim-a? Ayronni jarib yubordi qo'y. Gap birinchi qilganda emas, mazali qilganida. Birinchi oxirgi qilish emas. Ayronni mazasiga, bezatilishiga, uni qanday chiroyli oborib juri a'zolariga berishi, tuzi joyidami yo'qmi, yaxshi pishganmi yo'qmi, shunisiga ham ahamiyat beriladi. Tushundingizmi? Tilingizga shakar, Sitora, tilingizga shakar. Rayhonli ayron ichaman. Ha, Shahzod, maza qochyaptimi? Yo, vasha, bizga ma'lumchi bizni yutdi. Olmazor savoldiga, olmazor. Mana mana shu narsadan o'zingizdan ichib ko'rsangiz O'zim os. Yana 2 stakan ichsangiz, qanday kelgan bo'lsangiz shunda ketasiz. Cho'tki menda uni. Zo'r zo'r aka men.
assalomu alaykum yaramay qoldingiz. Davron Ergashov ham jamoa tomonidan tayyorlangan ayronni olib kelib berdi. Sitorka. Jaqtima? Voy zo'r. Go'zal va latofatli aktrisamiz Rayxon hay'at a'zolarimizga o'zlari stakanlarga qo'yib beryaptilar. Mirzabek aka, muzdikkina ayron yaxshimi? Baraka topishsin. Mazza. Bularni qozoq xotin tuqqan shekilli qamalarni taomlari shirin. Rahmat. Hozir besh barmoqlar ham keladi. Xudo xolasa. Ayronlarga gap so'z bo'lish mumkin emas. Juda Pepsiga yetmaydi-yu, lekin yobammas. Ozod el Nusret bo'lib qoldingiz. Ozodni siz sepishlarini, Ozod el Nusret. Qanday sepdingiz? Qanday sepdingiz? Yana bitta seping. Yana bitta. Oy, achchiq. Ozod kim dedingiz? Sitora kim dedingiz? Ozod el Nusret. A, yelvizak deb eshitman. Lekin bor. Chilpildoqni juda ham chiroyli qilishibdi-yu. Voy. Davron Ergashov jamoasi mana hozir besh barmoqni chiroyli qilib suzib, bezatib tayyor qilishdi. Tayyormisizlar? Haqiqatdan ham to'g'ri etibsiz. Bu besh barmoqni yemabsiz. Bu dunyoga kelmabsiz. Marhamat, kutib oling. Hey! Hey, niye topalan kıvattırsın, niye? Niye topalan kıvattırsın, niye? Kelin. Topalan kımaz. Hey, cimin koy, niye kılasın, niye topalan kımaz? Şıpıldakını şarıp taşladık. Taşladık. Şuna hangi derecede şırın şıpıldak bugün? İrkekliğin boş koronu böyle digen. Cigen sarı cigim gelir. Cigen sarı cigim gelir. Rahmet ayı. Hakemler uçun süzüştü boşladı. Mabduna Khan, ozları süzü yaptılar o. Ha? Aziz Recep'i C yaptılar. Okey, tüz kopi işi mümkünmez. Uşan için bize tüzünü sağlık en rahat kıldık. Konaklar gəxam tarqatamız hazı ayranını. Konaklarla gə tarqatamız. Stakan alıp gelişi. Halka tarqatamız koy. Septik, septik, şey tagida, tagida. Tuzqani tuz, tuz keldi mi? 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 Yok, kuysayız ki. Kime ha? Sepamız, tuz. Aha, uşla. Uşla, kız bola oğlum onu olsun. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli hay'at a'zolarimiz. Aziz Rajabiy jamoasi tayyorlagan mega besh barmoq tayyor bo'ldi va butun jamoa Maftunaxon, Shuhrat, Otabek, Ozod sizlarga taqdim etyaptilar. Kutib oling. Assalomu alaykum, hormanglar, yaxshimisizlar? Charchamasdan. Yoqimli ishtaham.
Hani göç ile hani? Hani göç? Bitti şu mu? Şunusu yakışı, rengini hem kuruyoruz biz de, kerçikasını hem kuruyoruz bana. Pomidor da azgın aldık, bul. Buladı, buladı, buna götü aldık. Fakat hürmetli tomoshabinlar adashtirib yubormang. U tomondan, u jamoa tomondan mana tortiq qilinayotgan ayron u yerga. Bu jamoaniki bu yerga hozir taqdim etiladi. Hurmatli jamoalar hozir stakanlarga quyishyapti va aziz tomoshabinlarimizga, hurmatli mehmonlarimizga hozir tatib ko'rish uchun taqdim etishadi. Ayron qali! Ayron ichib xohlaganlar bormi? Olmali ayronli bor, rayhonli ayronli bor, rayhoni boru, sehrli. Bitta ichsanglar bo'ldi, shu bilan yozdan chiqib olasizlar chillasidan. Olinglar, olinglar. Qalay ekan mazasi, qalay ekan? İçip ko'rdingiz, xola eting o'zingiz. Yaxshi, zo'r. O'tziflar bormi? O'tziflar bormi? Kim ichdi? Qani siz etingchi, kim ichdi? Sizga yoqdimi? He. He, mas zor mu yok ki? Vapşe zor mu? He, vapşe zor. Cüdayam zor. Kim? İçtiniz mi? Kale ya? Vapşe zor mazı. Korosu lan mı? Mana mana mahtaş vardı. Yana kim içti bu yada? O zivle var mı? Nima diz? Yana berin. Yana soruş vardı, yana soruş vardı. Feruza ham buldu mu? Ha, buldu, buldu. Ha, buldu, bir deyem gafredigenler var. Hani, ozod, boşlayın. He, ayronlar var, ayronlar. Yozning ısık taftıda, muhabbatta yiyongen kalbizden muzlatı varadı. Rayhonunu Vodiy'den, muzunu Antarktika'dan olup gegenimize. Keliyle, bir berte içersiz, birinci muhabbat izge okşap unut olmayısız. Tamam hayatı izde, okra geçe kıdırasız şu ayronunu. Hey. Kep koleyin. Çoğarıyoruz. Niye gılas, niye bakırmaz ya? Kabza, reklamamız devam et adı. Hürmatlı konaklar. Hoyat, ayron yakınlaşı yaptı. Kanal kurulgen de, su kegen de adamlar bunçalik kursan bu megan. Bana ayron kili yaptı, yozning ısık günü de, kışning kok merkezinden olup kilgen ayronlarımız. Siz üçün bugün people. Çünkü ertaga pulga ham topolmaysiz bu ayronni. Aka, biz ham gapiraylik. Biz ham gapiraylik. Ey! Ey! Aka! Bu ayronlarda jononlari kelyapti. Jononlari, jonidan ayronlar bor. Kep qolinglar, mana olib qolinglar, oppoqqina, qaymoqqina. İçida o'zimizga o'xshagan, o'zimizga o'xshagan shippa shirin olmachalari ham bor. Mana o'zimizdagi bir shidi shirin. Rayhonlar ya var, kane bir de içip görelim. Bu ayronni, bu ayronni rayhonni sümbül kızlarının kulağını bangida olin ya. Şunca yapırgınca ayron izge tuz koşsayız ulas mı? Tuzu pas gibini, tuzu pas. Yok, yok, yok. Oza, sen bundan sonra mahsulat reklamaya muhtaç bulan. Bu ayronni. Yapır olin ya, yapır olin, yapır sizge arzıydı. Bu ayronga solingan olma kallangizga tushganida edi. Newtondan oldin birinchi siz o'ylab topgan bo'ladingiz o'sha qonunni. Aka bo'ldi, charchadingiz aka bo'ldi. Bu ayronga tuz solinmaydi. Chunki insonning qalbida tuz bo'lishi kerak emas. Mana ayronni dodasi keldi-yu mana. Bu ayronga bizani ayronni kim ichib ko'rdi? Bitta baqirib yuboringlar, qanaqa chiqdi? Mana xalq, xalq biladi xalq hammasini. Siz ko'p gapirishingiz shart emas. Ey, bu ayronga solingan olma shu ayronga tushgani uchun rahmat aytgan. A sizdan qutilganiga rahmat aytganmi? Ey, bu ayronni ichib bo'lgandan keyin suv sosangiz yana qaytadan to'ladi. Xuddi shunaqa bo'ladi. Ash xolamga. Qani oling. A qizlarni hurmati yo'qmi qizlari? Hurmatli tomoshabinlar, ozod reklama qilgan, ozod va maftun reklama qilgan ayron qanday chiqdi? Uncha emas. Shahzod va Firuza reklama qilgan ayronchi. Qoyil. Ularni ayron jonona, bizani ayronlar haqiqiy erkakona ayron. Mana xalq, xalqqa gapi bor ekan. Ayron bomba bo'libdi. Eshitdingizmi? Bomba bo'libdi. Bo'ldi o'sha, ma'lum hammasi bo'lmasa
Qazif studio dedi-ku, qani qazi? Ayron bomba bo'libdi. Ertaga portlaydi. Sal tuzi pastroq necha? Sal. Ha. Ha, u bilmaydi. Ayron bilan bir xil bo'lib ketadi. Xo'p, bo'lmasa shu yerga yig'ilgan tomoshabinlarimizni qarsaklardan, olqishlardan ma'lum bo'lib turibdi-ki, Shahzod hamda Firuzaxon tomonidan reklama qilingan ayron hozircha endi hozircha deymiz, g'olib chiqdi va mana shu reklama uchun, eng zo'r reklama uchun, ayronni reklamasi uchun mana shu juftlik mega qazi bilan taqdirlanadi. Mega qazi studio. Olib kelaman. Olib keling, olib keling. Shahzod, Feruza, mana shu mega qazi sizlarga eng zo'r reklama uchun bir qarsakilarni qarsillatib chalib qo'yasizlar. Qo'sh shapaloqlar, hurmatli qonoqlar. Biz uydagilarga mega kulinar shouga ketyapmiz deb ketuvdik. Buni ko'rib Afrikadan bir anakonda ko'tarib kelyapsizlar deb tabriklaymiz. Ayron reklamasi uchun siz bugun mega kulinar show sevimli telekanal tomonidan mana shunday chiroyli va mazzali sovg'aga ega bo'ldingiz. Mega qazi. Qarsaklar azizlar. Endi azizlar, Jamshid aka, hakamlarimiz mazza qilib shirin besh barmoqlarni tatib ko'rishdi. Jamoalarimiz tayyorlagan besh barmoqlarni yeb, Pepsilarni ichib, ayronlarni tatib ko'rib, hozir baho berishga shay turishibdi. Mirzabek aka, jamoalar tayyor, hurmatli jamoalar, sizlarni o'z joyingizni egallashni iltimos qilamiz, chunki hakamlarimiz hozir o'z fikrlarini bildiradilar. Haqiqatan ha, prosto. Bular o'zi ichdimi ayronni? Mansiz? Va dunyodagi eng ulkan, eng shirin, mazzalik kulchatoy, shilpildoq o'z bahosini kutib turibdi. Mustafa gap so'z bo'lishi mumkin emas. Juda ham yaxshi yigitsiz. Ukajonim, adangiz yaxshi bilan. Voy baraka toping. Nasa yaxshi ko'raman shu qizni. Rasaliya. Siz endi nuqul kelinim yo qizim bo'lib chiqasiz. Sog'lig'ingiz yaxshimasmi? Grimda tanim o'zimizni azamatu. Davronbek yaxshimiz. Uylar tinchmiz, salomatmisiz? Bardammisiz? Jaray. Ko'rinishingdan tuppa tuzuk qozoqqa o'xshaysan jigarim. Men Qozog'istonda tug'ilganman qo'y. Toppa to'g'ri. Mamirjon, biz gastrolda bo'lgan vaqtimizda dunyoga kelgan Mamirjon. Mamirjon Qozog'istonda tug'ilgan. Qarsagilari chalvar seylar chida. Это истинная правда. Toppa to'g'ri. Mamirjonning onalari Qozog'istonda. Oqsuv, Oqsuv, Manketda. Chimkent. Chimkentdan. Manketdan. Solay. Solay. Yaxshi turibsizlarmi, tinchmisizlar? Jamshid aka charchamadingiz. Bir izob. Boshingiz omonmi? Ustozoda yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Salomat bo'ling. Bugun tamburri emas, kapkirni qoil qildingiz. Va alaykum assalom. Salomatmisizlar eri xotinlar? Sog'lig'i yaxshimi? Baraka top, umri uzoq bo'lsin. Qiz bola Salohman toshga qayoqqa otsa shaqa tushadi. Sen sho'rlikni kallangga tushgan ekan. Siz sog'lig'ingiz yaxshimi, Elyorbek? Ukka jonim. Oh. Buni ko'rsam nuqul amerikalik doktor bor, oti nimaydi? Doktor endi meni ko'proq anin deyishardi. Doktor bor edi, nima derdi? Ali. Ha, doktor Albert. Doktor Albert. Ashulas qanaqa edi? Alabalaba, alabalaba. Biz kelishdik, biz bilgandik, biz kelishgandik, biz kutgandik emas. Birinchi bo'lib mana mutaxassis. Umarjon ukamiz birinchi baholarini boshlasinlar mutaxassis sifatida, keyin biz berkech. Mana o'sha yerdan gapirish. Qoyil qoldik, bu darajada chiqatib berasizlar deb o'ylamagandik. Mağan jahl qilmasin bu yerga. Sizlarni shuncha qilgan ishingizga oldindan rahmat aytamiz. Bunchalik darajada kutmagandik. Men o'zimni ovozimni mana Aziz aka Rajabiy guruhlariga beraman. Chunki bularni besh barmoqligida berilayotgan podachada ham chiroyli, akkuratni berishdi. Mazasida ham birinchi bo'lib hammasi, tuzlari, hamma narsasi joyida edi. Shuni hisobiga bularni guruhiga ovoz beraman.
Hazır sözlü Özbekistan halk artisti, Özbekistan kahramanı münacat hangi birimiz? Özizi fikrinizi bildirseniz. Vay nalay. Rahmet, rahmet. Juda ham qiziqarli nima bo'ldi. O'zim ham shu kamandan ichiga kirib ketay dedim, yordam berib. Men shu mana bu birinchi biyadagi guruhlarda qilayotgan mehnatlarini kuzatib, ikkita qizimizga Feruzaxon va Rayxonaxon qizlarimizga shunaqangi havasim keldi, bilasizmi? Nimaga? Bular shunaqa bir opa singildek. O'zlari ham bir-biriga o'xshadi, harakati ham. Orasida selfilarga surat tushishlar, kommentlarga javob berib, biz mana shuni bir taqdiryapmiz. Bu yerda ishlar ham hozir shu birga opa singil qanday bo'lsa, ahl bo'lib, ana. Shunaqangi ahl bo'lib ishlashdi-da, shu havasim keldi. Bu gapda jon bor. Naraka jamoati eri xotin faqat urushdi. Men qovlayman, sen men qovlayman. Munojatxon Yo'lchiyev o'z ovozlarini qaysi jamoaga beradilar? Men mana shu 4 kishi bo'lib ishlashdi. 4 kishi bo'lib ishlashdi, shunda ham ulg'irishdi. Men shu jamoaga beraman. Oyi, demak siz ovozingizni Davron Ergashev jamoasiga berasiz. Albatta. Va hal qiluvchi ovoz Mirzabek Xolmedov tomonidan e'lon qilinadi. Aynan ular bergan ovoz g'olib jamoani belgilab berar ekan. Mirzabek aka, marhamat. Albatta, gap so'z bir shu kiramas. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Hoppa, baraka topay, birga safarlarda bo'lganmiz bolalar. Shunaqa gaplarni gapirishyapti. Juda chiroyli ayron tayyorladinglar. Ayniqsa Ozoda mana kelin bilan kelinlik qilgan ayroningizga rahmat. Keyin shilpildoqqa kelsak, shilpildoq kech tayyor bo'ldi. Xamirlarini olib kelishdi, go'shtlarini olib kelishdi, kech tayyorladinglar. Bular esa u paytda mehnat qilib peshona terisi bilan tayyorlab bo'lgan edi. Kartishka go'shtlarini ustiga solayotganini ko'rdik. Mana bu Mustafa. Mana bu Mustafa. Ota-onasidan erta ayrilgan yigitchadek mehnat qildi. Ha, albatta hazil qilyapman, sizlarni shildog'inglar juda ham shirin. Juda ham yomon emas, mazzasi zo'r. Hech qozoq xalqini tayyorlagan shilpildoqdan kam emas. Lekin bu shilpildoq birinchi pishdi. Bu shilpildoq birinchi suzildi. Go'shtlari tayyorlandi, kartochkalari tayyorlandi. Bu bolalar 4 kishi bo'lsa ham epladi. Maka, ruxsat bermi, bir salayim. Urim, sen qavog'ingni salsang bo'ldi qo'y. Shunaqa qilib biz nima deymiz? Biz endi yoshlarni tanladik. Marhamat, biz Mustafa'nın cemaasına o savazımızı veriyoruz. Tabriklayımız. Bugünkü mega kulinar show iştaha karnaydı. Davron Ergashev cemaası kalıp buldu. Lekin ayranını zoru sileneke. Ayran zoru sileneke. Mirza Beyke. Kekin sileni, sileni kalbiyleni, gururiyleni balan kotaradığın iş. Final baskıçka kim yollama oladı? Ana hatınlı yerini telledik. Azat. Final baskıçıya Azat yol oladı. Biz g'olib va yutqizgan jamoani taqdirlash marosimini boshlaymiz. Ularga sevimli telekanal tomonidan taqdim etilgan Hoffman brendi ostidagi mikrotolqinli pechlar va blenderlarni va undan tashqari oltin medallar va tashakkurnomalarni hadya etamiz. Kutib oling. Ikkitadan chiqarishimiz mumkinmi? Yana bitta ishtirokchini shu finalga yuborsak nima deysizlar o'rtoqlar? Barakata, men jonim bilan ko'z ochdim oldiga olib qo'yganlarim bor. Menmi? Ko'zim yo'q, sizniki ko'zimni yumib topaman, lekin hozir borib to'g'ri topaman. Mana shu shirin singlimiz finalga chiqdi deb hisoblaveringlar. Qo'y! Ura! Feruza Normatova! Barakata, yasha. Aytardilar, rahmatli onam, ko'zmunchoq ko'chada qolmaydi balam. Ovqat har joyda, asli bir joyda, sevimlida. Hurmatli qonaqlar, sevimli telekanalida har jaksamba aytadi qo'ysin deydim. Har jaksamba so'laysiz. Hurmatli tele tomoshabinlar,
Bu iştaha karnay mega kulinar şovusu idi. Sizler bilan xudo xohlasa kelasi yakshanba soat 21:30'da sevimli telekanalda albatta didorlashamiz. Azizler, har yakshanba oqshom 21:30'da bizni o'tkazib yubormang. O'rta Osiyoda ilk marotaba mega kulinar show faqatgina sevimli telekanalda. Ko'rishguncha xayr! Sevgi keladi ketadi, qorin doim ochadi. Sog' bo'linglar! Hoş kelibsizler! Hayır! Oq terak mı, kök terak, sizden bizge kim gerek? Mükerrem bizge gerek. 1, 2, 3, ketti! Bol rata bol sangam doğdaki. Hindistan'da Priyanka Chopra, Uzbekistan'da Sitara Kobra. Az muzlarda korup Titanic kinosi esimga tushib ketdi. Triklar var mı? Var. Çanka geller var mı? Var. 3, 2, 1, 2, 1 toxtating!